Rossiyada migrantlar va politsiya o'rtasida katta janjal bo'ldi. O'rta Osiyolik migrantlar qilingan qo'pol muomaladan janjal chiqqani va mushtlashuv bo'lgani aytilmoqda. Endi butun Rossiya bo'ylab O'rta Osiyolik migrantlarga qarshi yanada kuchliroq reyd bo'lishi kutilmoqda. Barcha musofirlarni ogohlantirib qo'ying, mana shu videorolikni jo'natib qo'yishingizni iltimos qilaman. Marhamat, videorolikni qo'yib bering. О, этот полковник ничего не сможет сделать. О, велосипедиста нашего тоже вон он возит. О! О, вон в автобус завозят. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Карман рейдер где? Ой, мамочки. Ой, он воля. Сейчас соседние окна на...